Reklamadagi dorilar soch to'kilishiga 100% haqiqatdan yordam beradimi? Hozirda ko'pchilik keladi, mana shunday savol berishadi. Ko'pchilik уже ishlatib, foydasini ko'rmagandan keyin kelishadi. Albatta bu tepakarlik, ya'ni androgen alopetsiya bu genetik bo'lgani uchun yillar davomida baribir soch to'kilaveradi va oxirgi etap soch ekishga taqalishi mumkin. Albatta kimdadir ma'lum bir etapda to'xtaydi, albatta bu genetika hisoblanadi. Internetda bo'lsa juda ko'pchilik 100% agar sochingizni bir oyda o'stirib yubormasa pulingizni qaytarib beramiz. Shunaqa ma'noda gapirishadiki, shampun yoki qanaqadir dori, tomizadigan dorilarni reklama qilishadi. Albatta bular shampunni aytaman, shampun umuman befoyda. Tomizadigan dorilar bo'lsa, tomizadigan dorida albatta tarkibida minoksidil bo'ladi va minoksidilni 50 mingga ham sotib olishingiz mumkin, 1 million yoki 2 millionga ham sotib olishingiz mumkin. O'sha ta'sir bo'ladi. Aytmoqchi bo'lgan narsam, hozirgi kunda juda ham ko'p reklamalarga uchib, ortiqcha pulingizni sarflamang. Agarda xulosa kerak bo'lsa, shifokorga murojaat qiling. Trixoskop yordamida ko'rib, sizga kerakli tushunchalarni berib o'tishadi. Soch bo'yicha muammolar bo'lsa, albatta murojaat qiling, yordam beramiz.